Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Bugun do'konimizga TM brendidan ajoyib yevro stilidagi скромный variantimizdan kelgan. Shu bilan sizlarni tanishtiramiz. Bunimiz piyolamiz bo'ladi. Bunisi kosasi shunaqa vakuum paket qilingan. Kosalarni formalarini ham qaranglar, juda ham chiroyli ishlanibdi. Gap yo'q lekin. Biza har bitta modellarimizni sizlarga ko'rsatib, sizlar bilan tanishtirib charchamaymiz. Bu bizani ishimiz. Faqat sizlardan like bosib, yaqinlarga jo'natib, bizani qo'llab-quvvatlab tursanglar, bizga yana ham ilhom beradi. Bu choynagi. Choynaklarni ham qaranglar, formalari необычный formada, juda ham zo'r. Bunisi oltili десертный tarelkasi. Formalarini ham qaranglar, рифлёный qilib ishlangan. Tillalari ham juda ham zo'r. Xo'sh, bunisi yettili tarelkasi. Ro'zg'orda eng ko'p ishlatiladigan ходовой tarelka shu. Shundan ko'paytirib olsanglar, bemalol mehmon kutishda qiynalmaysizlar. Bunisi to'qqizli tarelkasi. Bu tarelkamiz 10 razmerdagi tarelka, taqsimcha hisobida xarid qilsanglar bo'ladi bemalol. Bunisi 10 razmerdagi овальный miz bo'ladi мясной lar uchun. Салатница si ham juda ham noodatiy uslubda ishlangan. Qaranglar buni go'zalligini, juda ham formalari ham чётко ishlanibdi, gap yo'q lekin. TM brendi hayratda qoldirishdan charchamaydi. Салатница si menga to'rtburchagi kerak deganlarga ham to'rtburchak салатница si. Необычный formalarda. Ushbu набор imiz sizlarga yoqqan bo'lsa, bemalol bizani Velmona Посуда do'konimizga kelib xarid qilishinglar mumkin. Обычный komplektida 60 ta dona narsasi bo'ladi. 12 ta piyola, 12 ta kosa, 2 ta choynak, 12 ta 7li, 12 ta 9li razmerda tarelka, 4 ta 10li овальный, 6 ta салатница si bo'ladi. 240, 250 dollar atrofida chiqyapti narxlari. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz ham bor, yetkazib ham beramiz. Hammanglarni Velmona Посуда do'konimizda kutib qolamiz.